Otalarning so'zi o'tmas qizlariga, zamonga boq, dayuslarga to'lib ketdi. Oyoq qo'yib chichmoqdalar yuzlariga, yerga kirib ko'milmasdan o'lib ketdi. Ustozlarga qo'l ko'targan, urgan avlod, panalarda bola yasab yurgan avlod. Shu ketishda aniq Xudo urgan avlod. Sharob tekin desa yo'llar to'lib ketdi. Maktabdanoq qiz chiqmasa tug'ib qo'ysa, erkak emish pichoqlashsa, bo'g'ib qo'ysa, gey parad ham qilsa kerak, qo'yib qo'ysa, nasga bosgan, fahsh botqog'i bo'lib ketdi. Ayol sifat ko'payganda jimmiz hanuz, haromxo'rlar ko'payganda jimmiz hanuz, musulmonmi bilmay qoldim, kimmiz hanuz, yurtim chirkin tubanlikda qolib ketdi. Qattiq gaplar tegib ketsin, tesholmaydi. Chunki teshik ikkinchi bor teshilmaydi, qiyomatda shaytonga ham qo'shilmaydi. Bu holatdan shayton yo'lda qolib ketdi. Lut qavmidan o'tmoqlikka qasd qildilar. Haqiqatni gapirganni past qildilar, haq kuniga gunohlarni dast qildilar. Yelkalarda xurjunlari to'lib ketdi. Ichib olgan alkash bo'lar, bich bo'ladi. Qizchasiga ishtoningni yech bo'ladi. Do'zax o'ti yondirganda kech bo'ladi. Jahannam ham kutib mushtoq qolib ketdi. Ketish kerak. Pul uchun emas, o'zlik uchun. Erta bir kun ozroq yorug' yuzlik uchun. Uzr so'rab keyin to'g'ri so'zlik uchun shu vatan deb jadidlar ham o'lib ketdi.